qaraylar, bo'ldi. O'tgan safar aytgan taklifim nima bo'ldi? Hammang jim bo'lib ketdinglar-a. Qanaqa taklifni aytdingiz, Adham aka? Buni esida ham yo'q. Rostdan nimaligini eslolmayapman, Adham aka. Seni ham esingda yo'q, Ma'ruf? Nima gap edi? Men ham eslolmayapman, do'stim. Adham akam Ramazon oyida ehson qilib, beva bechoralarga, qiynalgan oilalarga tarqataylik degandilar. Menimcha shuni aytyapsiz, aka? Ey, yasha. Bor ekansan, uka. Ha, bu taklifni aytyapsanlarmi? Savobli ish zo'r bo'lardi. Ertangdan orqamizdan qilgan savob ishlarimiz, xayrli amallarimiz qoladida. Boshlasak boshlaymiz. Nima qilamiz unda? Bo'ldi. Men uyda yotib o'yladim. Mahallamizda Telegram guruhi bor, to'g'rimi? Mana shu guruhga e'lon beramiz. Hurmatli mahalla do'stlar, qadrdonlar, yaxshi niyat bilan mahallamizda qiynalib qolgan oilalarga, yordamga muhtoj oilalarga Ramazon oyida savobli ishga qo'l uryapmiz deb e'lon beramiz. Mahallamizda ko'makka, yordamga muhtoj oilalar bor. O'sha oilalarga yordam berish maqsadida ehson marafonini boshlayapmiz. Kimning ko'lida savob ishga sherik bo'lish, xalqni duosini olish bo'lsa, o'z ixtiyoringiz bilan ehson marafoniga qo'shilishingiz mumkin. Hayit bayramida mana shu yig'ilgan hamma ehsondagi pullarni o'z egalariga topshiramiz deb e'lon beramiz. Kim e'lon beradi, bizmi? Ha, ikkalang. E'lon berasan. Har holda bizdan ko'ra internetni yaxshiroq tushunasizlar. Undan keyin bironta plastik karta topamiz. O'sha kartaga ehson pullarini yig'amiz. Aka, o'zi qancha ham pul yig'lardi kartaga? Boshimizga ortiqcha g'ala orttirmaymiz, mabodo. Agar atagan ehsoningiz bo'lsa, hech kimga bildirmasdan imi-jimida beravering aka. Bir tarafdan to'g'ri. Yaxshilik qilib daryoga ot. Bilsa baliq, bilmasa xoliq degan gaplar bor. Bu ishda o'zaro qolganimiz yaxshi emasmikan? Bo'ldi. Meni bilasizlar. Meni 10 ta oilaga bemalol ehson qiladigan qurbim yetadi. Endi bu ishni qiladigan bo'lsam, birov bilib, birov bilmay qolishi mumkin. Kerak bo'lsa, qurbon hayitida katta tuyani olib, so'yib, xalqqa ehson qilishim ham mumkin. Unga qurbim yetadi. Endi ehson marafonini tashkil qilsak, bu boshqachada, buni savobi boshqacha bo'ladi. Buni olib keladigan rahmati ham boshqacha bo'ladi. Gap plastik kartada yig'iladigan pulning miqdorida emas. Ko'pchilik birlashadi. Oqibatimiz bir-birimizga oshadi, to'g'rimi? Ham duoga, ham savobga ega bo'lamiz. Ko'pchilikning duosi ijobat bo'lib, ishlarimiz yana ham yurishib ketsa ajab emas, to'g'rimi? Yaxshi shu o'ylagansan-u. Plastik kartaga qancha yig'ilgani mayli. Boshqalarga qaraganda o'zimiz ko'proq tashlashimiz kerakmi? Ay, yasha. Ana endi o'zingga kelyapsan. Ana shu ishni boshlasak, har kim qurb yetganicha 50 mingmi, 100 mingmi ehson qiladi. Biz qilayotgan savobli ishga sherik bo'ladi. Qolaversa, birov eshigiga borib, sizga ehson qilmoqchiman desa, xijolat bo'lib qolmaydi. Gaping to'g'ri. Ko'pchilik nomidan ehson deb aytilsa, o'sha ehson oladigan odamni ham ko'ngli tegib qolmaydi. Sen aytganda imonib turmaydi. Sardor, Ahror, sizlar mana shu ishga shunaqa bir yondashinglarki, mahalladagi har bitta odam qiziqsin. Kimdan-kim qancha pul bergan bo'lsa, ehson qilgan bo'lsa, hammasini yozib, guruhga tashlab turinglar. Biz bu ishlarni xolisona qilyapmiz. Odamlarga beminnat yordam. Niyatimiz faqat bo'ldi. Faqat yaxshilik, birovga ko'z-ko'z qilish emas. Shunchaki odamlarni xursand qilish deb yozib olinglar. Plastik kartadan nima qilamiz, akalar? Bilasizlar, menda unaqa narsa yo'q. Meni plastik kartamda firmani katta miqdorda puli bor. Yana hisob-kitobda adashib muammo bo'lib yurmasin. Unda mana Aror plastik kartasidan foydalanamiz. Baribir hali berasanga oylik maosh tushmaydi, to'g'rimi? Tushganda ham adashib ketadigan darajada ko'p pul olmaysan-ku, to'g'rimi? Mayli, mana shu savob ishga sherik bo'lib, nafimiz tegsa zolim. Bo'lmasa, bolalar, seni kartangga, Ahror, ehsonlarni yig'amiz. Yig'ilgan pulga qo'y, mol olib, so'yib, ehson tarqatamiz. Bo'ldi, aka. Bo'ladimi? Bo'ladi. Mana bu zo'r fikr. Men mahallamizda muhtoj bo'lgan oilalarning hammasini ro'yxatini tuzib chiqaman. Shunga qarab ehsonni taqsimlaymiz. Bo'ldi, kelishdik unda. Bo'pti, bolalar, bo'lmasa kelishib oldik. Ishni boshlaylik bo'lmasa. Mayli, aka. Ketdik. Ko'rishamiz, a? Bo'pti. Bugundan qoldirmanglar, boshlanglar.
Shunchun daming chinga tushib, jim o'tirgansan ekanda. Orif akam ham plas kartasini bersa bo'lardi. Yangi anfilni bilasan-ku. Hamma joyga biz qilyapmiz deb maqtanib ochko olmoqchi bo'ladi. Xotinini qanaqaligini bilgani uchun ham birdan senga oshirdi. Mana axrorda plas kartasi bordi. Yo'q, gap unda emas, o'rta. Biz rejamizni amalga oshirib, bitiramiz degan paytda anu Mahmadona Boburni kreditiga kartadagi pulni yechib olmasin deb qo'rqaman. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, Afxam akalarni oldida, mahalla ko'yi oldida sharmanda bo'lmaydimi? Ko'nglingni keng qil, vaziyat ungacha bormas. Balki Bobur kreditini vaqtida to'lar. 3-4 oydan beri shunaqa qilyapti. Gapirsam, Bizbetga o'xshab nima qilay? Mana to'layapman qurbim boricha deb asabimga tegyapti. Yana nimamish? Oylik maoshi kam bo'lgani uchun kamroq to'layotgan ekanmish. Uni kasriga kapirlik bo'lgani uchun meni kartamdan yechayapti. Sen ham odam qurib ketganday shunga ham kapir bo'lasanmi? Kredit olib vaqtida to'lamasdan muttaham bo'lib yurganini mahallada hamma biladi-ku. Buni bunaqaligini qattan bilaman. Ishonsak, 2 oy darvozam tagiga yotib olib yalindi. Yordam bermasang bo'lmaydi o'rtoqdi. Qanaqa qilib unga laqqa tushib oylik maoshim haqidagi ma'lumotni olib kelib berib, kafil bo'lganimni bilmay qoldim. Odamlar hozir juda yomon bo'lib ketgan. Qayerda bo'lmasin, kimdan bo'lmasin, yulaman deydi. Sal bo'sh bo'lsang, yechintirib ketishadi og'ayni. Bizku yaxshiliklarni o'ylab, shu ishga bosh qo'shdik. Qant yeb qolmasak bo'ldi, o'rtoq. Hammasi xudodan, o'rtoq. Muhimi biz yaxshiliklarni o'ylab shu ishlarni boshladik. Sen har kungi ma'lumotlarni Telegram tashlab turgan. To'g'ri aytasan. Hamma ko'rib, bilib, kuzatib o'tiradi. Bizga birovni oshiqcha 1 so'm puli kerak emas. Mana, yana pul tushdi o'rta. Qara, Doniyor akadan tushdi. Qara. Rafael aka ham pul tashladi. Mol olasi ustida, odam olasi ichida deb bekorga aytishmagan ekan. Sen ham o'zingni olding-da, shu plastik kartangni bersang nima qilardi? Ishqilib bir yaxshilik qilamiz, savob ish qilamiz deb boshimiz g'alvaga qop ketmasa bo'ldi ishqilib oxirida. Nima qilarding? Ko'yningda shuncha shubha gumon bor ekan bu ishlarni boshlab. Men senga aytdim-ku, Ahror iymon e'tiqodli bola. Birovni bir so'm haqqiga xiyonat qiladigan bola emas. 30 yil shu mahallada yashab, kimni qanaqaligini bilmaysanmi? Menga qara, Sardorni ham, Ahrorni ham bilaman qanaqa bo'ladigini. Agar bularga ishonmaganimda boshlamasdim-ku bu ishni. Bilasan, o'rtaga pul aralashsa, ba'zi bir odamlar o'zgarib qoladi. Pulni ko'tara olmaydi. Tushundingmi? Meni xavotirim puldan. Hammasi o'zimiz nazoratimiz ostida bo'lsa yaxshi-da. Chunki ehson qilgan oilalar ham ichida o'ylaydi. Qilgan ehsonlarimiz muhtoj oilalarga joylariga yetib bordimikan deb. Shuning uchun oxirida hammasini hisobini beramiz. Xavotir olma do'stim. Hammamiz ham Xudodan qo'rqamiz. Birovning haqqi kerak emas. Eng muhimi bir-birimizga ishonganimiz uchun shu ishlar boshladik, to'g'rimi? Gaping to'g'ri. Hammasi Xudodan. Har kimni o'ziga insof bersin. Lekin boru, mash qilayotgan boshlagan ishimiz qanchalik mas'uliyatli ekanligini men yoshlarga, bolalarga qulog'i uqtirib turgunda tez-tez. To'g'ri, Sardor qassobxonada ishlaydi. Ahror o'qishdan keyin ishga ketadi. Lekin shunaqa bo'lsa ham har kungi ma'lumotlar Telegramga tinmasdan tashlab tursin-da. Sen o'zing ham bir xabar olib turgunda bolalardan ogoh bo'lib. Sen xavotir olma. Hammasini o'zim nazorat qilaman. Yaxshi. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Qalaysan? Yaxshimisan? Nima gaplar? Mana bu pulni bobam yubordilar. Nafaqalarini olgan ekanlar. Barakalla. 1 2 3 4 5 6 yildimi? Baraka topsin. Rahmat deb qo'y bobangga, xo'p? Telegramga tashlagan e'lonlaringizni o'qib bergandim. Duo qilib yubordilar, keyin mana shu pulni berib yubordilar. Baraka top.
Bobong yaxshi yuribdilarmi o'zi? Ha, yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Salom deb qo'ygin, xo'pmi? Ha. Bo'pti, men ketdim, uyga o'tinglar. Bo'pti, bobongga salom deb qo'y. Salom ayt. Ana ko'rdingmi? Biz boshlagan savobli ishga 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma qo'shilyapti. To'g'ri aytasan. Men borib Sardor bilan Ahrorga ham aytib qo'yishim kerak. Naqd pul beradiganlar ham chiqyapti. Naqd pul beradiganlar Atxam akam bilan Orib akamga bersin deb Telegramga yozib qo'yishadi. Yaxshi, bo'pti, bo'lmasa borib shu ishlarni qil. Men bir ikkita ishlarim bor edi. Kech xabarlashamiz. Sog' bo'l. Bo'pti. Keling aka. Yaxshimisan? Men telefoningni ko'tarmaysan? Qaramay qo'yibman telefonimga. Ishxonangga borsam ishxonangda ham yo'q ekansan. Telefonim uyda qolib ketgan ekan. Hozir kelib oldim. Tinchlikmi aka? Ha, tinchlik. Amakim, yangam, jiyanlar yurishibdimi? Ha, hamma yaxshi. Uyga kiring, uyda gaplashamiz. Ha, boshqa safar kirarmiz. Hol-ahvol so'rab ketadigan edim. Telefoningni ko'tarmaganingga. Ana Ahror ham telefonini ko'tarmayapti. Shunga tinchlikmigan deb sendan so'ragani keldim. Ahror o'qishda bo'lsa kerak. Dars payt telefon o'chirib qo'yadi-da. Tinchlikmi? Nima gap o'zi aka? Tinchlik. Guruhga kirdim yo'qmi? Kechadan beri hech qanday ma'lumot tashlagan yo'q. Qancha pul tushdi? Nima bo'ldi? Shularni bilmoqchimiz. E'tibor bergan bo'lsak, hamma yozishyapti. Yaxshi ish, savobli ishni boshlabsizlar deb. Ha, do'stingiz Atxam aka qoyil qolish kerak. Qaydan ham keldi bunaqa ish kallasiga? Rostdan hamma xursand aka. Chet elda yurgan mahalladoshlar ham pul tashlashyapti aka. Ahrorga keladigan bo'lsak, darsdan kesinchi uyga o'tib gaplashamiz aka. Kechga mahalla guruhiga ma'lumotlar tashlaymiz. Ha, qarada, o'zing bilasan, jiyan. To'g'ri, odamlar 4-5 so'm ehson qilib ko'chada tilamchiga berib yuborishi mumkin. Lekin bu ishimiz boshqacha bo'ldi-da. Tarix ish bo'ldi aka o'zi ham. Ko'chada valaqlashmay uyga kiraylik aka. Ha, qo'ysang-chi. Kelib ketib yurgan joyim-ku. Men ketdim. Ha, darvoqa, naqd pul ehson qilmoqchi bo'lganlar Atxam akaga yoki Orif akaga murojaat qilsin deb yozib qo'y. Zo'ru, siz aytgandek qilib qo'yaman aka. Ehtiyotingni qilib qo'ygin. Hozir ehson qiling, yordam qiling deb guruh ochib olganlar ham ko'p. Odamlarni aldab yurishdi shunaqa qilib. Biz ham shunaqalardan deb o'ylashmasin tag'in. Bilasan, boshlagan ishimiz qanchalik savob bo'lsa, shunchalik nozik. Mahallada ishbilarman amakivacha deb nomimiz chiqib yurmasin. Sharmanda bo'lib. Ha, bo'ldi aka. Ha, mayli, men ketdim. Mayli. Kechga telefonlashamiz. Xo'p. Amakimga salom ayt. Xo'p. Ye, Ahror. Ha, bolam. Assalomu alaykum, Tohir aka. Aka, yaxshimisiz? Aleykum assalom, yaxshimisan? Sizmisiz, charchamayapsizmi? Hali shoshib ketyapsan. Shu ishlar bilan. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Xo'sh, qalasan endi? Uydagilaring yaxshimi? O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Hamma tinch. Ha, yaxshi. O'qishman bir navi bo'lyapti. Ha, yaxshi. Sen zo'r bola ekansan. Yaxshi ishni boshlabsan, qoyil. Bu ancha-muncha yig'ilib qolgandir ham, lekin hech kimga aytib yurmagunu, men ham kartangga pul tashab yubordim. G'oyibona qilingan ehsonni savobi katta bo'ladi. Alloh rozi bo'lsin aka sizdan. Qo'ymi, qora molma olsanglar, Sardori qushxonasida so'yib, ehson qilib tarqatishni rejalashtiryapsizlarmi? Ha. Shuni mo'ljallab turibmiz. Ana o'sha paytda meni ham chaqiringlar, xo'pmi? Xullas, meni ham azgina ataganim bor. Lekin ularning hammasini men o'zim qilayotganim yo'q, Tohir aka. Xo'p. Atxam aka o'sha kuni menga shunaqa taklif bor, nima deysizlar degandi. Biz ham xo'p dedik. Savobga hissamiz qo'shilsin degandik. Shunaqa de. Ha, bu o'sha kuni Oribjon ham mahalla idorasiga kelgan ekan. Temir daftardagilarni, ayollar daftardagilarni, keyin haligi kam ta'minlangan oilalar ro'yxatini bering deb so'ragan ekan.
Men o'zim yo'qdim. Kotiba qizim berib yuboribdi. Xullas, Ahrorbek, o'zlaringdan qoral gap yo'q. Xullas, hech kim chetda qolib ketmasin, xo'pmi? Endi Ahrorbek pul tarqatasizlarmi yo boshqa narsami? Xullas, adolatli qilib yondashasizlarda. Albatta shunday qilamiz, Tohir aka. Yashanglar. Shunaqa ulug' kunlarda el yurtga foydamiz tegsa xursand bo'lamiz. Yashanglar, baraka topinglar. Agar yana biror bir yordam kerak bo'lsa, bemalol aytaveringlar. Xo'p aka, rahmat sizga Tohir aka. Sog' bo'linglar iloji. Ha, bu o'tgan ketganingda kirib turgin, men shu yerdaman. Albatta aka. Mayli, xo'p, ishlarga rivoj. Yo'q. Aka, sog' bo'ling, xo'p. O'zi ham rasa shov-shov bo'lyapti-da. Mahallamiz tarixida bo'lmagan ishlar bo'lyapti. Shov-shov bo'lishga bo'lyapti-yu, lekin hamma olqishdi, maqtovlarni Ahror bilan jiyaning Sardor olib ketyapti-da. Shu narsa alam qilyapti bizga, Orifboy. Mayli qo'y. Yoshlar shunaqa shov-shovga o'ch bo'ladi-da. Muhimi bu ishni boshida biz turibmiz. Savobni kattasi bizningida, do'stim. Yashirin qilingan ihsonni mukofoti boshqacha bo'lar ekan do'stim. Xudo hammasini hisob kitob qilib turibdi. Gaping to'g'ri. Hazillashaman-da. Ikkalasi ham yaxshi yigitlar ko'rsatmasin. Jonlari sog' bo'lsa, bosh-qosh bo'lib yurishibdi. E, Tohir aka. Assalomu alaykum Tohir aka. E, xormaylar, xormaylar. Yaxshimisiz, Oqsoqol bobo? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz. Yaxshimi, yaxshilar. Rahmat. O bir azamatlar deydi. Bu juda yaxshi ish boshlashdi-ku, ha? Qani bu chetroq o'tinglik, qani. Shunaqa. Ha, yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Bu Ahrorni maqtab tursam, bu ishni boshida Orif akam bilan Atxam akam turibdi dedi. Ha. Shunday, shunday. Ha, yaxshi. Xo'p, unday bo'lsa idoraga o'tamiz. Sizlarda bir gapim bor. Xo'p, xo'p, qani. Qani? Ol. Xudo xohlasa yig'ilgan ehsonlarimiz ham, qurbonlikka so'yilgan hayvonlarimiz ham ega-egalariga yetib boradi. Tohir aka, yaxshi. Xudo xohlasa bu yog'i endi Tohir aka o'zingiz bosh bo'lasiz. Ha, mayli Xudo xohlasa. Xo'p, unday bo'lsa qana omin. Allohim. Ezgu niyat bilan boshlayotgan ishingizga Alloh ilohim xayr baraka bersin. Alloh. Sog' bo'lasiz. Sog' bo'lasiz Tohir aka. Salomat bo'linglar. Xo'p. Nima gap, tinchlikmi? Ey Sardor, so'rama. Qo'rqib yurgan narsam bo'ldi. Plastigimdan Bobur kreditini bosib olibdi. Ehsonga yig'ib yurgan pullardan 5 millioni yo'q. Nima ekan deb ham vahima qilma.
Shunaqa deysan-da. Odamlar noto'g'ri tushunadi. Ko'pchilikni puli axir. Qani telefoningni berchi, yechirgan bo'lsa SMS kelgandir. Tekshirdim. Aniq yechib olgan bank. SMS ham kelgani yo'q. Bo'pti, ko'p ham o'ylayverma, bir gap bo'lar. Shu to'rt kishi nasiyaga go'sh olgandi. O'shalardan pulni olsam, sekin kartangga tashlab qo'yaman. Qolgani amallarimiz. Sardor, agar bu ishni dadam bilsalar bormi? Juda yomon ish bo'ladi. O'g'lim savobli ish qilib yuribdi deb xursand bo'lib yuridilar. Xavotir olaverma, bir amallimiz dedimi? 5 million desam, hech qancha pul emas ekan-ku. Hech qancha deysanmi? Bilasanmi, bu pulga mandaqa oddiy ishda ishlaydigan bola qancha mehnat qilishi kerak? 50 mingdan bergan bo'lsa 100 ta. 100 mingdan bergan bo'lsa 50 ta odam puli bu axir. Shuncha odamni qarg'ishini tegida qolib ketishdan qo'rqaman, o'rta. Vohima qilma, plastik kartangdan 5 million ichilgani hech kim bilgani yo'q-ku. Sen shunaqa deysan-da. Sinchko odamlar bor. Men tashlagan ehson tushdimi? Nega chekin tashlamayapsizlar deganlar qancha? Kecha bittasi telefon qilib, men sizga ehson qilib tashlavordim. Tushdimi deb so'radi. Birovning haqqiga xiyonat qilish qanchalik og'ir ekan bilasan-ku, o'rta. Sen ham gap to'lasan-da, ataynab qilganing yo'q-ku. Vaziyat shunaqa bo'lib qoldi, bunda seni aybing yo'q. Baribir elni og'ziga elak tutib bo'lmaydi-da. Sovib ish qilaman deb mahallani oldida sharmanda bo'lmasam bo'ldi. Bo'pti, yur uyga kir, kiyimlarni almashtirib olay. Vaziyatda Orif aka bilan Atxam akaga borib aytamiz. Bo'pti, o'rta, sen o'zing boraver. Men bitta ikkita joyga borib pul so'rab ko'raman. Hal qilaman. Bo'pti, o'rta. Xullas, Tohir aka, vaziyat shunaqa. Nima qilishni ham bilmay qoldim. Uydagilarga ham ayta olmayman. O'zim gap eshitdimi? Sardorga ham tushuntirdim. U bechora ham nima qilardi? Qo'limdan kelgancha yordamimni qilaman dedi. Qolganlari bo'lsa yuziga ham qaramayman. Bu Boburniki bor deymi? Vaziyatni tushuntirdingmi? Bir-ikki marta bordim. Uyda yo'q deyishdi. Qo'ng'iroq qilsam, telefoni o'chiq. Hadi boraverishga ham noqulay. Yana ota-onasi noto'g'ri tushunib, janjal qilishmasin deyman. Xo'sh, nima? O'zingchi o'zing. Shunaqa qiynalib yuraverasan endi? Hayt-ku, ertangini o'ndib ketar. Xo'p, undan keyinchi? U seni hisobingdan kreditlarni to'laydi. Sen bo'lsa hammadan qarz olib yurasanmi? Bilmasam, To'g'ri aka. Ish qilib mahalla ko'yi olti sharmanda bo'lmasam bo'ldi. Tavba qildim-da. Odamlarga nima bo'layapti, hayronman o'zim ham. To'g'ri aka. Hov. Agar ilojini qilsangiz, biron-bir yordam bering aka. Pul mul deyotganim yo'q. Bilmadim. Qanaqadir chorasini toping aka. Mayli. Sen xavotirlanma. Biroq bir ilojini toparmiz. Xo'p, sen bo'lmasa o'qishingga boraver. Mening ham bir ishlarim bor. Xudo xohlasa, yana bir vaqtcha gaplashamiz. Kelishdikmi? Mayli, to'g'ri aka. Rahmat sizga. Yaxshi, xo'p.
یه خیانت کیان آدم هیچ کس هم کوکر میده. بلسم شونه. محلان بالر یخشی نگ اویلاب سواب اشک قل اولش کنده. سینگولگه شریک بولیشی اونگه قبیرگان اشی نکره. اخوار قناق اخوال دی اکلگینی اویلمه دیم. گمان ایمان دن ایراده دیشده. ادخان بلام عرف اخرا تورسی نمه اویلش اتکنه بلسم با. تا آخره که بلدماز دارم اشتفا مسلا. اوزم خم خجالت بلو بیرم من. پشتور کنده البته اخرار نپلنه قلب بیرم هم. آبا، من نمه دیب با، سن نمه دیب سن. خب مایله، اب باشکلر داره مایی بومیسن. حرکتی این قلب، وقتی در کردیتی یا پیوسین بومیدون. خلیه من حرکت خلیه من داخره که. ایرتن دن البته پول نخیط دارم. من یه خلیه، ایرتگه یاد. یا، شو بگنا کچ کچ پول نتاپیب، اخرارگا آبار بیرسن. چون دیمه؟ خب. بومیسه، ددنگه ایتیب، مزهینو قچر بایم. خب، خب بولاده داخره که. فقط بگه بلردن دادم خبر تا مسلا. خب، بولده، کلیشتی. من قرار بر خب دادن که گذرده میخند یار مرکزی بولده، اوت کن. سندرایلا اوز یورگم سیزگانده، نمادر بولشینا. سردار، راست نه اید. بلکه من پولی باشکه جایی گشته ترگندر. مرا دیافت که آخر اونو قبول مس، خروده حق دان خورکاد اتکامه که. راست نم غلط دی بولر. اسمیسلر نیم اچور آرت خم اسنا. اچور گیانی یوغه که. خب، شونا قیم دیلیک. لیکن تلفن دک ایلو بولر نمگیش نمیده. نمگی کورسات میده پول قیاقن کت گیانه. این ده بو تکنیکه بوسه. حقل وضعیت بولاده ده اوزمان بر نیشه مرده کردم اشلمه گندن که اشلمه ده دیمن ده اوزن میکیمه ده قیاد ده یروب ده بلکه پلو بخشنه کندر ای گود کزر ارگندر یا او بکیمدن قرزه باسه بیر ارگندر آرخ بکیه بلی بلمستن روگه تخمت کمیلیک دوره سیز بلن منچالیک پلتاقمسه خم اوز کندر این اشلب دولیده دوره آیلم و آغارلگم چشمهسن ده لاج بارچه اوز اشلب یروب ده خلال وجدانه بالا او بولرش بود کردید که اسکیت کنم یا که به مثلا جدلدانگی یه وارگیم اوزو بلده خدا بلد بولر ارتگه عرفه کنم یعنده یانمزدن تو بیسوم قوشب ارتگه یعنده عملیمز دور معرف دوره نه ایلاج سین احرار بیرگه چقر ایلاج بازه پلست کردگه یقلگن پلرده همسنه نخب کیسن کی این چلامز ارتباط مال بازارگه چکامز ارتباط کسی نخشونه اینجا قربانی که آلانگی مال لرده سویب اینی که دیگه لامز من دیگه خم بولد معقول ارتباط کورشیب من اون شیر دخمه هستن گپلاش خالق لامز آقا خمید یخشن سا های یخش رحمت یخش من رحمت وزین تیچ میسن؟ نه خمید ازگینه قرض بیرد رو میسن نه؟ ها جده هم زرره ده گره بوب دروبه ها شنقا دیگه خمید 500 میچه بسیه میلادی یو نه؟ مهلو مهلو برتا های آقا نیگه خبه بولن ها؟ مهلو ساق باگم ایده گلر سوراب قوی بختیار، یخش میسن ارتا؟ بختیار، بیتی التماسم بارده ارتا؟ ازگینه پول کری باب درود اگر ایلاجونو قسین یخش بولرده ارتا؟ یو دیگن،
Mayli o'rta. Sog' bo'lgin. Bo'pti, ko'rishamiz. Ha, Sardor? Yaxshi, tinch, o'zing yaxshimisan? Bo'ldi, bo'ldi, boraman. Albatta o'taman. Xo'p. Ay, endi o'zing bilasan. Qayerda sen o'qishdan chiqdingmi? Ishga ketyapsan? Ha, yaxshi unday bo'lsa. Xullas, ishdan chiqib bir idoraga kirib o'tgin, xo'p. Ha, qachon chiqsang ham men shu yerda bo'laman. Ha, endi bir gap bor desam bilan, bolam. Ha, mayli. Bo'pti. Xo'p, kutaman. Ha, Alijon, senmisan? Nima bo'ldi, sotdingmi? Aha, qanchaga? Mayli, mayli. Yetadi, bo'ladi. Men qara, shu pulni meni kartamga tashlab yuborgin, xo'p? Xo'p, bo'pti bolam, yaxshi. Xo'p. Va alaykum assalom. Ke, o'tir. Xo'p. Ahror. Sen mana buni olganda, ana bu plastikdan ketgan pullarni o'rniga qo'shib qo'y.
Xo'sh, qanaqa bo'lyapti ishlar? Yaxshimi? O'ylaganimiz zo'r bo'lyapti, rais bo. Bitta qo'chqor bilan bitta buqani yig'itdik. Ye, yasanglar, yasanglar, ha, yasanglar. Endi Tohir aka, Habib, hal bir pas turib, ehsonlar hammasini sizning boshchiligingizda egalarga topshiradi. Ye, yasanglar, rahmat. Ota-onalariga ham rahmat. Boringlarga shukr. Sizdek diyonatli, iymonli odamlar bor ekan, mahallamizda obro' e'tibori oshib boraveradi, yigitlar. Ya, omon bo'linglar, ilohim, omon bo'linglar. Salafan nog'in. Ha, aytganday, Ahror ko'rinmaydi. Rais bo, Ahror bir ish bilan yurgan ekan. Kechga yaqin Atqam aka uyda ko'rishadigan bo'ldik. Ha, yaxshi. Unday bo'lsa, xaliroq sizlar bilan ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p. Mahmud Dilshod tog'aga. Narga. Istiqlol ko'cha bormi? O'shanga. Mana Mir Sultonga. Bu tomdan yiqilib nogiron bu yer. Bu Navroz mahallaga-ku. Menga Istiqlolni beravering. Mana Nargiza, Nargiza bilasizlar-a? Yer o'lgan. Qaynotasi yaqinda o'tdi-yu Nargiza. O'shanga berasizlar. Xo'p, mana bu ham Istiqlol aka. Bu ham Istiqlol. Mamin Hamid bobaga olib borasizlar. Nar ko'chadagi bilasizlar-a? Boquvchisi yo'q uning. Mamı Hanife kola gel. Bu yanlar köçede. Ya, selamun aleyküm. Ana, istiqlal. Selamun aleyküm. Mastur okula. Aleyküm, assalam. Bar mı sen? Bar mı, anake. Geldiğin de, yakış geldiğin mi? Hayırlar diyorum sen. İşten mi değil? Şuna kadar sen boğuladı Atkam aki. Atkam aki, bana pulla op geldi. Bu pulla, kartadan yeç oğlanın pulla rolünge koyanız. Akele, bunaqa xunuk vaziyat uchun sizlardan uzr so'rayman. O'zimga bog'liq bo'lmagan sabablarga ko'ra shunaqa bo'lib qoldi. Ahror, qo'ysang-chi bu gaplarni. O'tgan ish o'tib ketdi. Xijolat bo'lma. Men nari ko'cha bor-ku. Bu qassob yonidagi. Shoyroq, shora kenay. O'shanga berasiz, u yerga qilamiz. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Kelar, men bor uzr so'rayman sizlardan. Ayniqsa sendan Ahror. Sizlar boshlagan ezgu ishni eshitib juda xursand bo'ldim. Ahror bilan vaziyatimiz bunaqa bo'lib qolgandan afsusdaman. Sizlarni oldinglaringizda ham uyatlayman. Mana o'sha pullarni olib keldim. Ichida o'zim atanganlarim ham bor. Meni ham shunaqa savobli ishga sherik qilinglar.